Bugun 14 iyun xalqaro blogerlar kuni. Internetda shaxsiy blogiga ega blogerlar tarmoqning ommalashishiga o'z hissalarini qo'shib kelmoqdalar. Bugun ayni shu xususda suhbatlashish uchun studiyamizga taniqli o'zbek blogerlari Muslim Mirzajonov hamda xalq orasida Dima Qayum nomi bilan mashhur bo'lgan Dilshod Boltaboyevlarni taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muslim aka, dastlab aytingchi, bloger o'zi kim, qanday ish bilan shug'ullanadi? Blogerlik endi bu qanaqadir kasb yoki maqom emas. Bu blogerlik bu qanaqadir shaxsiy hobby desa ham bo'ladi. Chunki inson agar qaysi kasbdan qat'iy nazar, u xoh biolog bo'lsin, xoh o'qituvchi bo'lsin, xoh jurnalist bo'lsin, xoh boshqa bir soha vakili, oddiy masalan tadbirkor bo'lib ham o'zini internetda shaxsiy profilini ochib, o'zini fikrlarini, dunyoqarashlarini, mulohazalarini har bitta voqea yuzasidan yoki aynan o'zini sohasi bo'yicha bo'layotgan jarayonlarga munosabatini yozib borsa, uni ham bir bloger deb atash mumkin. Blog so'zi endi inglizcha so'z kundalik degan mazmunga ega, ya'ni o'z shaxsiy kundaligini elektron platformada yuritadigan odam. Shunaqa. Oldin masalan yoshligida hamma kundalik tutardi-yu, daftarlarga yozib. Endi bu o'shani zamonaviy variant, elektron kundalik desa ham bo'ladi blog. Va aynan mana shu blogerlik atamasi yaqin 5 yil ichida bizning O'zbekistonimizda ham keng ommalashib bormoqda. Lekin o'zbek blogosferasiga nazar soladigan bo'lsak, aksariyat blogerlarning kasblari o'qituvchi yoki jurnalist bo'ladi. Endi ulardan farqli o'laroq Dilshod akaning kasblari tadbirkor. Lekin ular siz ham bugungi kunda blogerlik bilan shug'ullanasiz. Endi xalq orasida shunday gap ham bor-da. Blogerlar bular o'tirib olib, mavjud vaziyatni tanqid qilib, undan kamchilik axtarib, qolganlarga aql o'rgatib o'tiradigan odamlar degan bir tushuncha ham paydo bo'lib qolgan. Buni tabiiy qabul qilish kerak, agar lozim bo'lsa men ozgina fikrimni bildirsam. Marhamat. Aslida voqelikni, jarayonni kimdir tanqid ham qilish kerak edi. Agar faqat maqtov bilan, maddohlik bilan shug'ullanadigan bo'lsa, hech qanaqa rivojlanish bo'lmaydi. Endi buni barcha biladi, endi o'tgan davrda baribir qaysidir ma'noda biz o'ziga xos bir xatolar bo'ldi, bu borada uni yashirib bo'lmaydi, bugun hamma ta'kidlaydi. Tanqidlarda baribir haqiqat yaraladi, chunki agar bitta mavzuni yuzasidan turli xil fikrlar bo'lsa, o'sha fikrlar baribir yagona haqiqatga olib boradi. Uni o'qiyotgan odam ham, fikr bildirayotgan odam ham baribir boshqalarning fikrini eshitadi, boshqalarning fikri munosabatini o'qiydi, shundan o'ziga bir qanaqadir xulosalarni qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun tanqid o'tirib olib tanqid qilish emas, tanqidni asosli qilish kerak aslida. Agar bloger bir masala yuzasida o'zini fikrini bildiradigan bo'lsa, u o'sha blogerni saviyasi bilan bog'liq masalada, ya'ni o'sha mavzuni qanchalik keng bilishi va yaxshi bilishi o'sha tanqidni asosli yoki asossiz ekanini ko'rsatib beradigan vosita. Dilshod aka, ilk blogerlik faoliyatingizni latifa yozishdan boshlagan ekansiz. Bugungi kunda jamiyat uchrayotgan ayrim muammolarni, ayrimlarni to'g'ridan to'g'ri, ayrimlarni esa hazilomuz tarzda tomoshabinlarga, muxlislarga, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilariga taqdim etasiz. Bu ham o'ziga xos yo'nalishingizmi? Albatta, bu yo'nalish birinchi endi 6 yilcha bo'ldi, latifalardan boshladik, hazil huzurlardan boshladik. Keyin sal ozgina jiddiylashdik. Hozir ham bor ba'zi latifalar. Shu meni yo'nalishim shu ko'proq qishloq aholisi bilan bog'liq, o'sha qishloqdagi muammolar, kamchiliklarni hazil yo'nalishida olib chiqish. To'g'ri, orasida jiddiy tanqidlar ham bor. O'sha tanqidlarni ertaga nima deydi, o'sha bor mas'uliyatni bo'yinga olib turib, bor faktlarni olib chiqib beraman. Ko'proq ijobiy hal bo'lyapti shu qishloqlardagi kichik muammolar. Endi men masalan Dilshod akani o'zi bitta joydanmiz, Rishton tumanidan. Men ham Rishtonlikman, bular ham Rishtonlik. Kuzatib turib bularni g'ayratiga qoyil qolamanda. Masalan biz o'zimizni kasbimiz bilan o'ralashib qolib yoki o'zimiz bilan o'ralashib qolib, masalan o'sha holatlarga, qanaqadir muammolarga vaqt ajrata olmasligingiz mumkin. Endi men o'zim misolimda aytayapman-da. Lekin Dilshod aka tadbirkorlik bilan shug'ullanishdan bilan birga o'sha muammolarni, qanaqadir muammoli vaziyatlarni olib chiqa olayotgandan, shunga vaqt ajratayotgandan bugungi tezkor davrda vaqt bo'lyapti. Shunga qoyil qolaman men. Ko'proq bizniki o'sha hozir 2 yildan beri xayriya aksiyalari qilyapmiz. Shu qishloqdagi shu kam ta'minlangan, sharoiti og'ir, ayniqsa kasalman bir ayollar bo'ldi. Ularni bir moddiy tomondan qo'llab quvvatladik. Bir saratonga chalingan bir opamizni Hindistonga jo'natdik. Bu hammasi shu xalqiy blogerlarning ko'proq xalqni ishonchi. Shu bloger bo'lib turib, shu bizga ishonib, biz ishonchini oqlayapmiz-da shu
کم تمنه ولی روز قوقت بیدی رمزان آیده اینده هر خل مادی تمانه خلا قوات لشت بوده که اینده اکتا کوچه مزده اوت که ایله بیتا کوچه نه بویل بیتا کوچه نه شاقال لشتر دیک اونه اکی قش فصله ده کومر پیچکشونه قد نرسله ده تابشی رو یپش خیره اکسس بقلی بولر نخمسه بلوگرلیک فعالیتی نیست آقا سنه عملگی آشرا لیپده ایند بونق معمالرنه کتاریات کنه و اینن معمالرنه حل بولشگه سبب چه بولیت کن بلوگرل جده هم که خواستیز مشهور دیگن بر ترمین ایشلتیز اوزم اونق مشهور دیگن خجالت هم بولدم اصلا فکر اوت کر صلاحیتلی بلوگرل جده هم که و همه سنو کزاتی بارمز سی سوال بیردیست موچون جورنالیستلر و اختوچلر اینن بلوگرلیک بلن شغلانشی یپده بو توغر سوال نموچون منده بولده دستلب یعنی جورنالیستلر دایم گپرب برادگن فکرن بلدرب برادگن شنقه انسانلر از دارم و اولار قیسی در معناه ده این سنگی اخباراتلر نخم برنشلردن بولیب بلدگن انسانلر شو چون یت کزشکی حرکت خیگن بزی بلاگسفری هم قیسی در معناه ده جورنالیستی کدن از کنده شو چون دستلب جورنالیستلر آرسته بلوگرلی کنگ ترقالی اوزمزم جورنالیستمز و کینچالیک این فعالیتمون بلوگرلیک بلن اوغلش بید من حاضر اوزم هیومن نقطه اوز دیگن سایت اوچکمز دوستلارمز بلن برگلیکته وش انسان حقوقلاری اساسن ارغو بیرلده انا شو یرده بگنگی من فعالیتم بیواسطه جورنالیستیک فعالیتم بلن اوغلش بیدگن هم اوزم وش یونالشم ده کسبم ده من وش معمالارن ارگنم من کترم من بلن خلقلشی که قیستر من ده اوزم خسم بخوشم خلا بیرسه شخصی بر حیاتم دهیم وش معمولاً کلیپ چک مناسبات لر بلدرشن خوکی یعنی یونالیشته مناسبات لر بلدرشن باشند. دیمک بی واسطه میان که وش جورنالیست که بلند چند برچه از باقلخ شو یونالیشم. مسلمه که اگر بلوگ سوزن اوزن انگلیسی لدگی اتماسی که تختال دیگن بولسک و شوندن آلب قرای دیگن بولسک دیمک بگنگی کنده خر بر اجتماعی ترمکتن فایده لانو چه انسان بلوگر بله آلیشم ممکن. البته. خر بر ساختار. کسبدان قطعی نظر. ایتیب من تدبیر کردم اوزن بلوگن یورتیش ممکنی. اگر کلنا کسه. کوپراش شفا کلنا مورد بلوگری قلی ابتدم. بریکی آپالر دی بله من کین اوزم فرمانالی بریکی دختر لرم ازب اوزنی یونانشیده بر یانگلی لرنه بر کنکانگیده فکر لرنه یازب کتی ابتد. آدم لر سوریده مثلاً بعض بر بیمار لر بار. بله کندی مسئله‌ات بیرسه و تو اون مسئله‌ات بیره بلیگانه چه مسئله‌ات لرده بیرده شفاکار لرم خازر الکترون پلتفرم ده همه یونالش لرده دیمک خازر بلوگ لر شکل نیاب تو طبی بیولوژی باتانیک انسان حقوق لره دینی برچه سان بر دیر واج لرن باری اب آدم لر کایس برگه اش چسه یا کایس برگه قصقسه وش اینکه از آب بولم اخبارات لرن اورگانه قبول کلپ حقوق لرن بولم ها خلاص odamlarni fikrini shakllantiradigan umuman yaxshi bir media maydonga aylanib ulgurdi. Bu fuqarolik jamiyatini ham bitta rivojlanishini bitta bosqichi, o'sha rivojlanishini boshqacharoq darajaga olib chiqayotgan bir nima deydi, media maydon deb qabul qilish kerak. Keling endi bloger etikasi haqida gaplashsak. Blogda qo'yilayotgan mavzu hech kimning obro'siga ta'sir ko'rsatishi kerak emas. Afsuski, mana shunday holatlar hozir uchrab turibdi. Va shu o'rinda ta'kidlab o'taman, hozirgi o'zbek blogerlari nima uchun aynan o'zbek deb o'zbek atamasiga urg'u berayotganimning sababi وش واقعی حادثه گی بلد ریاض که مناسبت آرکاسی دکان دایدر کوچولی مسئولیت نخواهم یه نمچه خس ات پروش کرک. البته. اشی دن اجرالش حالات لر یا که اوزگی دکان دایدر تاشق یا که ایچکی تختیت لر دیم زم شوند حالات لر بولگیم ما. البته. بلوگر حالات لر. چون اوزج حقیق اوزج جواب بیرد ده بر ناتور بر مالیش حاشیه بر دکان دایدر بر این فرمات سی بر پویش میکنن بر موضوعی بر چکر را یت مسن. تست خلاصه لپویش. بر مسئولیت که جوابگر شخص. بلم هم بلوگرلر ده ناتور شاشلیب کمرسلیک کره اصلا ده مثلا بس این حقوقی دموکراتیک دولتی شه یپز یا که این که امده شونو قروش که حرکت خلی یپز هر بیت انسان او کم بولشتن قطعی نظر ایتلگن گپگه قیگن هر حرکتی که حقوقی جهاتن مثلا جواب بره بلوگر هم شونه که کم بولشتن قطعی نظر اگر کم در کم سیز اونو آبروین تو کسیز قانونچلیکته بلگلنگن تردده نمک سیز جواب برس بلوگرلر هم شونه که هر بیت موضوع این کم در اش بلاگر نه برابر حقوقی و باشکش خاطری سویاسی که خلا بیلینگ نداده بودن ارسشون چون بو جوابگری بیلینگن سس اگر شونه که ناتور اخبار تارخ دادیم بوسیس اگر سود که بیارسی سس کرکلی ترتیب ده جواب بیارسی و بو هر بیت حقوقی دموکراتیک دولت نه بر شونه که قایده سب و طبیعی قبول کلش کره سود لر سود داشولر بو طبیعی جریم و هر کنده حالات لرگه هم بلاگر لر روز لرنه تیار تو ترش لرکه. البته البته. ساخت پروفیل لرده نمازی رو کوپه بکیت ساخت پروفیل لر.
Fake, fake. Shunaqa Facebookda ko'p. Endi bizda o'zbekchilik bor-da, har birta fikrga nisbatan qo'ya qo'ya nima qilaman deb o'ylashmaydi. Xolis munosabatlar ko'p. Bugungi kunda ikkalangiz ham internetda shaxsiy blogingizga egasiz. Uning kelajakdagi istiqbolini qanday ko'rasiz? Endi shaxsan o'zim shu sohaga kirib kelganimni aytaylik, 2007-yilda faoliyat boshlagan bo'lsam, radio sohasidan boshlaganman. Dastlab yoshlar radiosida jurnalistikaga kirib kelganimda o'z maqsadlarim, o'qib yurgan paytlarimda ham o'zimni media sferamni, media platformalarini yaratish bo'lgan. Radio, shaxsiy radio, shaxsiy aytaylik gazeta, jurnal. Endi internet keyinchalik rivojlandi. Shu narsalar endi internetga ko'chdi, shu orzusidagilar. Dastlab shu profillar, shaxsiy profillardan boshlangan bo'lsa, endi YouTube taloqda kanal ochdik. Shu rakurs o'zbekami, o'zim bir saytlar ochish niyatim bor. Endi kelajakda shuni bir shaxsiy bir saytlarga, shunaqa media maydonga aylantirish niyatlarim bor albatta. O'shadagi sizdachi? Bizniki bir hamkorlikda bir ochganmiz ham, satira o'zigan bir hajviy sayt ochdik. Keyin ko'proq akam meni yozib berardim, akamni o'zlarim vaqtlari yetmay, satira o'z hozirchaga muzlab turibdi. Birga hamkorlik ham boshlagan edik. Birga hamkorlik ham qilganmiz hajviy yo'nalishda-yu. Hali nima deydi? Bu narsa unga vaqt kerak-da, hozir. Ha, vaqt kerak. Moddiy nimasi ham bor, tomonlari ham bor bu narsa. U saytni o'ziga kirishga ham odamlar ozgina erinchoq bo'lib qolgan. Facebookdan, Telegramdan kirib, o'sha tuzdan ham o'qib ko'radi u hajviy narsalarni-da. Shu saytga kirishga erinchoqroq. Dilshod aka, aynan mana shu blogerlik faoliyatingiz orqasidan o'zingiz tadbirkorlik faoliyatini yuritadigan Rishton bozorida ajoyib bir kutubxonani tashkil qilgansiz. Katta bir kutubxona ham ochgan edik. Mana 10 kuncha bo'ldi endi. Buzildi endi. Endi zamonaviy qurishar ekan. Endi menga ham alohida bir chiroyli qilib kutubxona qurishdi, va'da berishdi. Demak, kutubxonaning keyingi taqdiri albatta kengaydi. Kitoblarim 2000 ta deb o'ylardim men hozir. Buzilgandan keyin sanasak 3000 tadan ko'payib ketdi. Hammasi badiiy, yaxshi kitob o'qimish, o'qiladi. Aynan shu kitoblar ham xayriya yo'li orqali to'plangan. Albatta, xayriya yo'li bilan kelgan, shu nashriyotlardan kelgan, xalqdan to'plangan. O'qishganda bolalar xursand bo'lsa, men ham xursand bo'laman. Dilshod aka, Muslim aka, bugun vaqt ajratib studiyamizga kelganingiz uchun sizlarga alohida rahmat deymiz. Kelajakdagi faoliyatingizga faqat va faqat ulkan zafarlar tilaymiz. Rahmat. Yana bir bor studiyamizda xush ko'rdik. Rahmat, salomat.